Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bu joyda hali hamkor bo'lmagan yangi mehmonlarimiz bormi? Siz mehmonmisiz? İki og'iz o'z fikringizni bildirsangiz, bugungi korporatsiyamiz, mahsulotimiz, imkoniyatlarimiz haqida ozgina o'rtoqlashsangiz. Assalomu alaykum. Chipi yig'ilgan ekanmiz. Shuni tashkil qilgan tashkilotchiligiga rahmat. Hammangizga assalomu alaykum. Ben buradan salamım. Bizde azada gerçilik birinci uçurukta. Her tomarlama. Oylamızda yan, kuça da yan, restoranla da yan, katiyle de yan, kudurgen cahimizde yan, gülgen kudurgen de yan. Bana fazla bir fayda aynısı. Pandemiye fayda korduyla azada gerçilik bir yan yaşı. Lan başka bir yan ilacı. Ham ben takip bir yan ilacı mirakla. Bana sılaga koşu çıkıp yan mı? Nasılsa? Ben de tamam edin. Rahmet. Şimdi qarayın, qurol rahmat bilan qorin to'ymaydi, to'g'ri? Sizga nish bo'lib chiqadi, shuni ko'rib chiqamiz. Ikkinchi qatordagi bizada juftliklar hosil bo'ldi ikkita. Ya'ni birinchi daromad turib binar bonusidan ikkita hosil bo'ldi, bizda ikkita 261 ming so'mdan hosil bo'ldi bizada. Ikkita 261 ming so'm. Va yana bitta bor bizada liniya, ya'ni keyingi daromad turidan liniya bonusi 836 ming so'm. Sizga общий, ular 100 dollardan olganda chiqyapti. 1 million 358 ming so'm sizga daromad turib chiqyapti bu joyda. Bu zo'r. Endi bioarifmetik progress. Siz pul olib turganingizdan keyin, ular pul olib turgandan keyin bu sistemani o'zingiz xohlasangiz ham to'xtatib qo'ya olmaysiz-da. Ya'ni bu ishlashni boshlaydi sizga. Hamma pul olgan bo'ldi. Keyingi to'rttaligimiz o'z ikkiligini yaratgan mahalida sizga chiqyapti. Bu yo'q, bo'lishi mumkin emas. Aynan bo'lishi mumkin. Qisqa muddat ichida 2tadan 3tadan kvartiralar, misol uchun, deb, mana shu 2 yarim yil, 3 yil ichida shogirdlarimiz 53 ta shogird qarindi. 59 ta inson avtopromotion, ya'ni bepul mukofot mashinani kooperatsiya sovg'a qildi hamkorlarimizga. Shundan ishoninglar, 53 tasi aynan bizani O'zbekiston hamkorlarimiz bo'ldi. Bu nafaqat bu O'zbekistonni, istagini dunyoni larzaga keltirdi. O'sha joyda biz o'tiramiz, nimada 1000 kishilik tadbirda o'tiramiz, o'rislarni ashkib qoldi. Nimaga endi o'zbeklar yutish kerak? Nimaga bizda bor yo'g'i 8 ta, unda 53 ta odam mashina yutish kerak? Qarangki, biz o'zbeklar o'z aslida eng kuchli xalqmiz. Shuning uchun doim bizlar o'zimizni millatimizdan mag'rurlanaman. Chunki eng buyuk insonlar haqiqatda ya'ni o'zimizdan chiqqan. Shuning uchun o'zimizga bitta qarsak chalaylik. Shuni eng zo'r chiqimlar bo'lganimiz uchun. Rahmat. Qisqa muddat ichida yutuqqa chiqqan, haqiqatda hayotini o'zgarib, endi tetapoya qilib, ustoz, siz muvaffaqiyatga chiqdingiz. Sizni qo'llamaymiz, sizni ketingizdan qadamma-qadam muvaffaqiyatga chiqamiz degan bizani yangi shogirdlarimizni hozir ruxsat bersanglar, keyin undan keyin yana davom ettiramiz. Chunki sovuq qolmasin-da o'zim, bu narsani men topshiray dedim. Nimagaki bizani shunaqa tetapoya qilib o'sgayotgan, ya'ni yosh kadr liderlarimiz bor. Shular hozir sahnaga sizlarni yordamingizda, sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz yordamida bu insonlarni sahnaga chaqiraman va keyin tadbirimizni davom ettiramiz. Nigora xonim, Maybek va Kumush komanda lideri bormilar? Thank you.
qara, oldin komanda. Mana chiqing, chiqing, chiqing hozir rasmi. Mana haqiqatda men imtihon edim sizni. Ayolingiz bilan ish boshlagan edingiz. Qara, qanaqa zo'r. Ko'ring, havas qiling mana yo'q. Ayollari kumush, shojaylari oldin komanda. Ama gafirlerinin kulumu kurtarılmasın. Biznesinde iki de insan muvaffakatge çıkarmıydı. O da kibirli insanlı, muvaffakatsiz böyledi. O da uyalçı insanlı. Çünkü hiç kaçan uyalmıyor. Çünkü siz bitti mukafat, kıyam mehnatlarınızı takdiri için çıktılar. Yazıge basıyla, cüdayan bir kırsam oldum, hassizliğe korup. Altın komanda lideri, Okla Hanım Nadiva. Çakarana, çok teşekkür ederim.